assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Ko'plarning talablariga binoan men sizlarga kerakli ma'lumotni yetkazmoqchiman. Kompyuterning Mir magaziniga taklif qilaman. Bu magazinda arzon kompyuterlar va noutbuklarni xarid qilishingiz mumkin. Bu magazinda kompyuter uchun kerakli jihozlar, ya'ni kolonkalar, fleshkalar, noutbuk uchun kerakli jihozlarni xarid qilishingiz mumkin. Undan tashqari, bu magazinda professional ustalarimiz bo'lib, har qanday kompyuteringizni va noutbukingizni ta'mirlashingiz mumkin. Xullas, arzon, sifatli, qulay kompyuter magaziniga taklif qilamiz. Manzilimiz Xo'jand shahri, Lenina ko'chasi 37. Orientir kooperativ svetofori yonida. Telefon raqamlarimiz: plus 992 92 808 89 88. Qaytaraman. Plus 992 92 808 89 88. Kompyuter magazinimizga marhamat.